Zelenskiy Ukrayna armiyasi ilk marotaba Amerikaning uzoq masofali Atakams raketalarini qo'llaganini bildirdi. Kecha tunda Rossiya hududi uzra 28 ta dron urib tushirildi. AQSh Ukrainaga va'da qilingan barcha Abrams tanklarni yetkazib berdi. Vengriya bosh vaziri Orban esa Putinga ikki tomonlama aloqalarga sodiqligini yana bir bor tasdiqladi. Urushning 602-kunchi kuniga oid bu va boshqa yangiliklar bilan Ozodlikning Praga studiyasida men Umid Bobomatov. Assalomu alaykum. 18-oktyabrga o'tar kechasi Rossiya qo'shinlari Zaporojyega zarba berdi. 2 kishi o'ldi, 4 kishi yaralandi. Yana 3 kishi bedarak ketdi, deya ma'lum qilmoqda Ukraina rasmiylari. Rossiya mudofaa vazirligi ushbu hujumga aloqadorligi yuzasidan izoh berganicha yo'q. Zaporojyega raketalar bilan hujum tungi soat 2 da ro'y berdi. Ukraina tomoniga ko'ra raketalardan biri turar joy binosiga tushgan. Dushman raketalar otishi natijasida ko'p xonadonli uy vayron bo'ldi. Afsuslar bo'lsinki, qurbonlar va jabrlanganlar bor. Ayni paytda 2 kishi o'lgani va bir necha odam yarador bo'lgani ma'lum. Keyinroq u ma'lumotlarga aniqlik kiritib, qurbonlar 2 ta, yaradorlar 4 kishi ekanini, 3 kishi bedarak yo'qolganini bildirdi. Uning 2 yo'lagida kvartiralarga jiddiy shikast yetgan. Ukraina monitoring kanallari raketalar jami 6 ta bo'lganini yozmoqda. Qolgan 5 raketa qayerlarga tushgani, shuningdek, ularning turi haqida hozircha ma'lumot yo'q. Rossiya mudofaa vazirligi tomonidan seshanba kuni e'lon qilingan jangovar hisobotga ko'ra, Rossiya qo'shinlari Ukraina armiyasining Kupyanskiy, Krasniy Liman, Donetsk va boshqa yo'nalishlardagi hujumlarini qaytardi. Shuningdek, Ukraina tanklari, dronlarga qarshi radarlar, o'q-dorilar omborlari va boshqa obyektlarga hujum qildi. Xabarda aytilishicha, Rossiya havo hujumidan mudofaa kuchlari Ukrainaning Mi-8 uchog'ini urib tushirib, Ukraina tomonidan bir nechta taktik raketalar, boshqariladigan bombalar va dronlarni tutib olgan. Shu kuni Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi avvalgi kun davomida Ukraina qurolli kuchlari Melitopol va Baxmut yo'nalishlarida rus qo'shinlari bilan jangni davom ettirganini ma'lum qildi. Ukraina qurolli kuchlari havo hujumidan mudofaa tizimi Rossiyaning bir qancha qanotli raketalari va dronlarini ham tutib olganini bildirdi. Rossiya mudofaa vazirligi 18-oktyabrga o'tar kechasi Rossiya hududida uzra 28 ta dron urib tushirilganini ma'lum qilmoqda. Belgorod viloyati gubernatori Vyacheslav Gladkov Belgorod tumani hamda Yakovlev shahar okrugida havo hujumidan mudofaa kuchlari tomonidan 6 ta dron urib tushirilganini aytdi. Kursk tumani ustida ertalab 5'larda uchoq tipidagi 6 dron urib tushirilgani, shundan 4tasi radioelektron kurash vositalari yordamida ishdan chiqarilgani aytildi. Jabrlanganlar yo'q deb yozdi Kursk viloyat gubernatori Roman Starovoyt. Qrim reali bugun 18-oktyabr tongida bergan xabarda Rossiya anneksiya qilgan Sevastopol shahrida portlash ovozi eshitilganini bildirdi. Shahar markazida qattiq tovushlar quloqqa chalinyapti, ammo siz xavotir olmang. Qora dengiz flotining diversiyachilarga qarshi mashqlari ovozi bu. Shaharda hamma yo'q tinch deb yozdi mulozim. Ozodlik urush sharoitida tomonlar berayotgan ma'lumotlarni mustaqil manbalardan tezkor tasdiqlash imkoniga ega emas. Ukraina harbiylari birinchi marta Rossiyaga qarshi AQShning uzoq masofali raketalaridan foydalandi. Ukraina Rossiya tomonidan bosib olingan Lugansk va Berdyanskdagi ikkita aerodromga Amerikaning Atakams raketalari bilan zarba berib katta talofat yetkazganini bildirdi. Vladimir Zelenskiy tungi murojaatida buni tasdiqladi. Bugun AQShga alohida rahmat deyman. AQSh prezidenti Joe Biden bilan kelishuvlarimiz amalga oshirilmoqda. Atakams o'zini isbotladi. Yashasin Ukraina. Kiyev avvalroq Berdyansk va Luganskda Rossiyaning 9 ta vertolyoti, havo hujumiga qarshi mudofaa tizimlari, uchish-qo'nish yo'laklari yo'q qilingani haqida xabar bergan edi. Rossiyaning AQShdagi elchisi Anatoliy Antonov seshanba kungi hujumni katta xato deb atadi. Qo'shma Shtatlar NATO va Rossiya o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri to'qnashuvga yetaklashda davom etmoqda, dedi Antonov. Kecha Ukraina 190 milgacha ucha oladigan Atakams raketalardan birinchi marta foydalandi. Oq uy yaqinda Kiyevga 102 mil uzoqlikdagi nishonga zarba bera oladigan raketa berganini tasdiqlagandi. Washington raketalarini Kiyevga yashirincha yetkazib bergan.
yuqori martabali amaldorlarning aytishicha ilg'or qurollar Ukrainaga Rossiya bosib olgan hududlarga ilgari yetish qiyin bo'lgan ta'minot liniyalari, havo bazalari va temir yo'l tarmoqlarini yo'q qilishga imkon beradi. AQSh prezidenti Jo Bayden ma'muriyati Yevropa ittifoqi va tashkilotga a'zo ayrim davlatlardan O'zbekiston va Tojikistondan Amerikaga borayotgan yo'lovchilarga tranzit vizasini joriy etishni so'ramoqda. Bloomberg agentligining xabar berishicha, bu ikki davlat fuqarolariga nisbatan viza rejimining qat'iylashtirilishidan maqsad ehtimoliy terrorchilarning AQShga kirishining oldini olishdir. Xabarda aytilishicha, qator o'zbekistonliklar IShIDga aloqador kontrabandachi vositasida AQShga Meksika chegarasidan kirib kelgani aniqlangandan so'ng Washington Yevropa ittifoqiga mana shunday iltimos bilan murojaat qilgan. Markaziy Osiyolik migrantlarning ko'pchiligi Yevropa ittifoqi orqali Latin Amerikasiga o'tib, keyin Meksika chegarasidan AQShga o'tishga urinishi aytiladi. Avgust oyining oxirida Ozodlik O'zbekistondan AQShga odamlarni noqonuniy olib chiqish bilan shug'ullangan tarmoq faoliyatiga chek qo'yilgani to'g'risida xabar bergandi. AQSh rasmiysining aytishicha, FSB kontrabanda tarmog'i orqali AQShga kirgan 120 ta O'zbek muhojirlardan 15 taga yaqin qidirmoqda. 13-oktyabrda Fox News so'nggi 2 yil ichida 13624 nafar O'zbekiston vatandoshi AQSh chegarasini noqonuniy kesib o'tganlar orasida 3-chi o'rinni egallagani haqida xabar tarqatgan. Telekanal bu statistikani AQSh chegara xizmatidan olingan ma'lumotlarga tayanib e'lon qildi. O'zbekistondan oldingi 1-chi o'rinda Turkiya 30830 kishi. Keyin Mavritaniya 15500 bormoqda. O'zbekistondan keyingi o'rinlarni esa Misr va Pokiston egallaydi. Ozodlik radiosi avgustning oxirlarida o'zbeklarning Amerika xatarli yo'li deb nomlangan surishtiruvni e'lon qilgandi. Unda o'zbekistonliklar AQShga Latin Amerikasi davlatlari, jumladan Meksika orqali noqonuniy o'tishga urinishi hikoya qilingan. Rossiya prezidenti Vladimir Putin va uning Yevropa ittifoqi yetakchilari orasidagi eng yaqin ittifoqchisi Vengriya bosh vaziri Viktor Orban seshanba 17 oktyabr kuni Ukrainadagi urush yuzasidan xalqaro keskinlik fonida ikki tomonlama aloqalarga sodiqligini yana bir bor tasdiqladi. Moskva kuchlariga qarshilik ko'rsatishda Ukrainani qo'llab-quvvatlash bo'yicha Yevropa ittifoqining ko'plab tashabbuslariga qarshi chiqqan va xom neft va gazning katta qismini Rossiyadan oladigan Vengriya hech qachon Rossiyaga qarshilik ko'rsatishni istamagan va ikki tomonlama aloqalarni saqlab qolishga harakat qilmoqda, dedi Orban. Pekindagi forum davomida Rossiya televideniyasi Putinga bergan izohda. Hozirgi geosiyosiy sharoitda aloqalarni davom ettirish va munosabatlarni rivojlantirish imkoniyatlari juda cheklangan bo'lishiga qaramay, ko'plab Yevropa davlatlari bilan munosabatlarimiz saqlanib va rivojlanib borayotgani faqat qoniqish hosil qilishi mumkin. Ana shunday davlatlardan biri Vengriyadir. Vengriya hech qachon Rossiya bilan to'qnash kelish maqsadiga ega bo'lmagan. Aksincha, Vengriyaning maqsadi har doim o'zaro mumkin bo'lgan eng yaxshi aloqalarni o'rnatish bo'lgan. Va biz bunga muvaffaq bo'ldik. Lekin harbiy operatsiya va Yevropa sanksiyalari tufayli bu munosabatlar afsuski ko'p narsani yo'qotdi. Bu siz va men birgalikda qurgan hamkorlik tuzilishiga chuqur zarar yetkazdi. Ukrainaga qo'shimcha yordam ko'rsatish, jumladan a'zolik bo'yicha muzokaralarni boshlash uchun Budapeshtning roziligini olish maqsadida Bryussel Vengriyaga muzlatib qo'yilgan milliardlab yevrolarni ochish masalasini ko'rib chiqmoqda, demoqda. Yuqoridagi martabali amaldorlar Reuters agentligiga elektron pochta orqali yuborgan javobida Orbanning matbuot rahbari Bertalan Xavasi Orban va Putin gaz va neft tashish hamda atom energiyasi masalalarini muhokama qilganini aytdi. 2014-yilda tendersiz tuzilgan shartnomaga ko'ra, Rossiyaning Rosatom energetika giganti Vengriyada atom elektr stansiyasini qurmoqda. Xavasining aytishicha, Orban Yevropa jumladan Vengriya uchun
Rossiyaga qarshi sanksiyalar va Ukrainadagi janglar tugashi hamda qochqinlar oqimi to'xtab qolishi juda muhim ekanini ta'kidlagan. Rossiya yadro sinovlarini to'liq taqiqlash to'g'risidagi shartnomani ratifikatsiya qilishdan bosh tortmoqda. Moskva okrugi quyi palatasi bir ovozdan ratifikatsiyani bekor qilishni ma'qullash uchun ovoz berdi. Moskva bundan maqsad shartnomani imzolagan, lekin ratifikatsiya qilmagan AQSh bilan tafovutni tuzatish ekanini aytmoqda. Ammo ekspertlar bu qaror Rossiya yadro sinoviga yaqinlashayotganining belgisi bo'lishi mumkinligidan xavotirda. Yadro qurollarini cheklash bo'yicha shartnoma 1996-yilda tuzilgan bo'lib, yadro sinovlari portlashlarini taqiqlaydi. Shartnomadan maqsad yadro qurolini ishlab chiqishni kamaytirish va unga barham berish. Yadro quroliga ega bo'lgan 9 ta davlatdan Buyuk Britaniya, Fransiya va Rossiya shartnomani imzolagan va ratifikatsiya qilgan. AQSh, Isroil, Xitoy, Hindiston, Pokiston va Shimoliy Koreya shartnomani imzolagan, ammo ratifikatsiya qilmagan. Shartnoma yadro quroliga ega yoki yadroviy energetika va tadqiqot reaktorlariga ega bo'lgan 44 ta davlat imzolab ratifikatsiya qilgandan keyingina qonuniy kuchga kirishi mumkin. Rossiya prezidenti Vladimir Putin ratifikatsiyani bekor qilish qarorini shartnomada AQSh bilan bir xil mavqeda bo'lish bilan izohladi. Bu Ukraina urushi boshlangandan beri ikki mamlakat o'rtasidagi taranglikni yanada kuchaytiradi. AQSh Ukrainaga va'da qilingan barcha Abramslarni yetkazib berdi. Qo'shma Shtatlar Ukrainaga 31 ta Abrams tankini yetkazib berganini ma'lum qildi. Bu Kiyevga va'da qilingan hamma tanklar deya ma'lum qildi AQSh armiyasining Yevropa va Afrikadagi vakili Martin O'Donnell Amerika ovoziga. O'Donnellga ko'ra AQShning Germaniyadagi bazasida Abrams tanklaridan foydalanish bo'yicha ta'lim olgan barcha Ukrain harbiylari vatanlariga qaytganlar. Kiyevga tanklar uchun snaryadlar va ehtiyot qismlar ham berilgan. Biz kelishuvning o'zimizga oid qismini bajardik degan O'Donnell. Ukraina kuchlari ixtiyorida hozircha nemislarning Leopard 2 va inglizlarning Challenger 2 tanklari mavjud. Rossiya advokatlari ish tashlashga chaqirmoqda. Rossiyalik 150dan ortiq advokat ogohlantirish aksiyasini o'tkazish va barcha turdagi sud ishlariga oid protsessual harakatlarda ishtirok etishni to'xtatishga chaqirilgan petitsiyaga imzo chekdi. Legal Petition saytida e'lon qilingan petitsiyada Rossiya federal va hududiy advokatlar palatalariga, shuningdek, himoyachilarning jamoat birlashmalariga murojaat qilingan. Bayonotda advokatlar protsessning boshqa ishtirokchilarga nisbatan kamsitilayotgani urg'ulanadi. Bundan tashqari advokatlarga ko'ra davlat tomonidan tayinlanadigan himoyachilar ko'pincha sudlarda bajargan ishlari haqini vaqtida ololmay sarson bo'lishmoqda. Shuningdek, petitsiyada advokatlar soxta ma'muriy va jinoiy ayblovlar bo'yicha ta'qib ostiga olingani aytiladi. Bunga misol sifatida kuni kecha Aleksey Navalniy advokatlarining ekstremistik tashkilot faoliyatida ishtirok etish ayblovi bilan hibsga olingani qayd etilgan. Navalniy advokatlari Vadim Kobzev, Igor Sergunin va Aleksey Lipter ekstremistik guruhlarga aloqadorlikda gumon qilinib tergov ostida qolmoqda. Advokatlar Rossiyadagi barcha hamkasblarini 2023-yil 25-oktyabrdan 28-oktyabrgacha har qanday sud ishlarida qatnashishdan bosh tortishga chaqirganlar. Shuningdek, unda advokatlarga tahdid qilish, ularning faoliyatiga to'g'anoq bo'lish holatlari bo'yicha surishtiruvlar o'tkazish hamda advokatning professional faoliyatiga to'sqinlik qilganlik uchun jinoiy javobgarlik joriy etish talab qilingan. Rossiyada so'nggi paytlarda nafaqat muxolifat vakillari, balki Putinning tarafdorlari ham qattiq bosimga uchramoqda. Moskva sudi seshanba kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putinni Ukrainadagi zaiflik va qat'iyatsizlikda ayblagan taniqli rus millatchisi FSBning sobiq xodimi Igor Strelkov Girkinni ekstremizmda ayblab hibsda qoldirish to'g'risida qaror qildi. 2014-yilda Ukraina sharqida Moskva tomonidan qo'llab-quvvatlangan ayirmachilarga rahbarlik qilgan va o'sha yili Malaysia Airlines yo'lovchi uchog'ini urib tushirishda ishtirok etgani uchun Niderlandiyada qotillikda ayblangan iste'fodagi xavfsizlik xodimi Igor Strelkov Rossiya Ukrainaga qarshi urushda g'alaba qozonishi uchun yalpi safarbarlikni joriy etish kerakligini aytib o'tgandi. Не принимаются во внимание доводы, озвученные стороной защиты.
Himoyaning dalillari hech qanday inobatga olinmayapti. Girkinning FSB'dagi xizmati davomida urush zonalari va yangi hududlarda muhtoj odamlarga ko'rsatgan yordami mutlaqo ijobiy xususiyatlari e'tiborga olinmaydi. Himoya tomoni sudgacha qamoqqa olish ustidan shikoyat qilishda davom etadi va maksimal darajada yengillikka intiladi. U avvalroq Putinni notavon va qo'rqoq deb tanqid qilgan. U biroz vaqt Ukraina frontida ham ko'rinish bergandi. Moskva okrug sudi shu yilning 21-iyulida qo'lga olingan va ismi Igor Girkin bo'lgan 52 yoshli Strelkovni 18-dekabrda hibsda qoldirishga qaror qildi. Agar aybdor deb topilsa, u 5 yil qamoq jazosiga hukm qilinishi mumkin. 16-oktyabrdan boshlab Latviya Rossiya Federatsiyasi bilan chegaradagi Vientuli va Pededze o'tkazish punktlarini yopdi. Oqibatda Yevropadan sayohat qilgan o'nlab ukrainaliklar bosib olingan hududlarga uylariga kira olmayaptilar. U yerga faqat Rossiya orqali kirishlari mumkin. Menimcha bu Rossiyaning oldindan bilib qabul qilgan qarori. Birinchidan, Ukraina vatandoshlari uchun Rossiya orqali uylariga tranzit bilan qaytishni qiyinlashtirish uchun. Ikkinchidan, ishlashni davom etayotgan 32 nazorat punktidan Latviya bilan chegaradosh eng kichik punkt tanlangani tushuntirilmadi. Vaziyatni baholab, biz xavfsizligimizga xatar bor va bu holat gumanitar falokatni yuzaga keltiradi degan xulosaga keldik. Chunki minglab ukrainaliklar bir joyda to'plana boshlardi. Natijada Yevropada qolgan ukrainaliklar okupatsiya qilingan hududlardagi o'z yurtlariga qaytish imkonidan to'liq mahrum bo'ldi. Chegaradagi odamlar puli yo'qligi, nima qilishni bilmayotganini gapiradi. Bugungi ana shular Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim yangiliklarni ozodlik bilan birga kuzating. Videoga like bosish va tarmoqlarda ulashishni unutmang. Ozodlikning YouTube kanaliga albatta a'zo bo'ling. Omon bo'ling.